Bismillahirrahmanirrahim. İslam dini mümin Müslümanlarını hamkorlikka buyuradi. Maide suresinin 2. ayetinde şunday deb merhamet qiladi. Estaizu billahi mineşşeytanirracim ve ta'avanu alal birri ve takva ve la ta'avanu alal ismi vel udvan ve taqullah innallaha şedidul iqab sadakullahul azim. Takva ve izgulik işlerde hamkorlik qilingiz. Gunoh va adovat chiqaradigan narsalarda hamkorlik qilmangiz deb Alloh taolo mana shu oyatda insonlarni bir-biriga yordam qo'lini cho'zishlikka buyuradi. Mana shu oyatning tafsirida Imom Qurtubiy rahmatullohi alayh shunday deydilar. Bu hamkorlik qanday tarzda bo'ladi degan savolga go'zal bir javob berib qo'ygan ekanlarki, olim o'zini ilmi bilan odamlarga yordam berishi. Boy odam esa o'zini davlati bilan insonlarga yordam qo'lini cho'zishligi. Bahodir inson esa o'zini vatanini qo'riqlashligi va vatanini himoya qilishlik bilan yordam berishlikni tushuniladi deyiladi. Haqiqatda inson borki bir-biriga yordam qo'lini cho'zar ekan u insonni o'rtasida muhabbat paydo bo'ladi. Muhabbat paydo bo'lgan yurtda esa Alloh taoloning barakoti, nuri yanada ziyoda bo'ladi. Oyatning davomida Alloh taolo aytayaptiki, gunoh va adovatlikda hamkorlik qilmangiz. Inson yaxshi bir solih amalni niyat qiladigan bo'lsa, unga Xudo taolo niyat qilib, maqsad qilganligi uchun ham savobni beradi. Agar o'sha amalni qiladigan bo'lsa, 10 barobar savobni ziyoda qilib beradi. Agar inson biror bir gunoh ishini niyat qildi, lekin qilmadi. Maqsad qildi, niyat qildi, lekin uni amaliyotda bajargani yo'q. U insonga hech qanaqangi gunoh ishini yozilmaydi. Agar u gunoh ish qilgan bo'lsa, unga bitta gunohni yozib qo'yadi. Lekin mana shu o'rinda ahamiyat beradigan joyi, agar u insonlarga gunoh ish qilayotganini oshkor qiladigan bo'lsa, Alloh taolo unga ana 10 ta gunohni jazosini yozib qo'yar ekan. Hayotimiz davomida umr guzaronlik qilar ekanmiz, har bitta ishimizni hali qiyomat kunida taroziga tortilmay, o'zimiz taroziga tortishimiz. Yaxshi amal qiladigan bo'lsak va har bir ishlarimizda insoniyatga manfaat yetkazishligimiz va hamkorlik qilishligimiz bizni ham insoniy, ham islomiy burchlarimizdandir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.